Ma'lumki, mamlakatimizning chekka qishloq va ovullarida ham yangi maktabgacha ta'lim tashkilotlari qad rostlamoqda. Buning natijasida respublikamizda bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olish darajasi ortib bormoqda. Bundan tashqari, davlatimiz tomonidan mehrga, g'amxo'rlikka muhtoj bolalar ham doimiy e'tiborda bo'lib kelyapti. Ularning hech kimdan kam bo'lmasdan voyaga yetishi, farovon hayotdan bahramand bo'lishlari uchun ham sharoitlar yaratib berilmoqda. Navoiy viloyatining Zarafshon shahrida imkoniyati cheklangan bolalar uchun zamonaviy maxsus maktabgacha ta'lim tashkilotining barpo etilgani ham fikrimizning tasdiqi bo'la oladi. Tadbirda so'zga chiqqanlar ushbu muassasa Navoiy viloyatining olis hududlari hisoblangan Zarafshon shahri, Uchquduq va Tomdi tumanlaridagi imkoniyati cheklangan bolalarni o'qitishda va tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etishini alohida ta'kidladilar. Shuningdek, tashkilotning ochilgan fondiga Maktabgacha ta'lim vazirligi hamda viloyat hokimligi tomonidan 400 million so'm hadya etildi. Navoiy kometallurgiya kombinati homiyligi asosida barpo etilgan 90 o'rinli zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkiloti qurilish va jihozlash ishlariga qariyb 30 milliard so'm mablag' sarflandi. Mashg'ulotlar belgilangan dastur asosida guruhlarda olib boriladi. Ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotimizda o'sha rivojlanishida psixik nuqsoni bo'lgan, tayanch harakatdan nuqsoni bo'lgan va ko'rish va eshitishdan nuqsoni bo'lgan maktabgacha ta'lim yoshidagi bolajonlarimiz tarbiyalanadi hamda sog'lomlashtiriladi. Bu yerdagi yaratilgan sharoitlar, zamonaviy jihozlangan tibbiyot xonalaridagi jihozlar hammasi o'sha xalqaro andozalarga mos ravishda jihozlangan. Maktabgacha ta'lim tashkilotiga qabul qilingan bolalarimiz o'sha ota-onalarining orzulari kabi maktab yoshiga yetganda o'sha tengqurlari kabi sog'lom bolalar boradigan maktablarga borish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Tadbir ishtirokchilari binoda bolajonlar uchun hozirlangan sharoitlarni ko'zdan kechirishdi. 3 blokdan iborat 2 qavatli binoda liftlar o'rnatilgan. Tashkilot yigit-qizlarning uni buzishi uchun ta'lim-tarbiya olishlari uchun barcha qulayliklarga ega bo'lib, futbol maydonchasi, basseyn, suvni qoplamali bolalar maydonchasi ular ixtiyorida. Nevaralarimizga va bolajonlarimizga qurilgan bolalar bog'chasini ko'rib juda ham hayratga tushdim. Mana bu yerga kelib logoped doktorlarda ishlashligini, ularni basseynlarda cho'miltirish uchun fizoriklarning ishlashlarini va gruppa sharoitlarini ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Men ishonch bilan aytamanki, bu yerga kelgan har bir bola sog'lom bo'lib, o'z tengdoshlaridek o'qib ketishlarga men ishonch bilan shu bog'chaga topshirishga qaror qildim. Bir so'z bilan aytganda, ushbu muassasaning ishga tushirilishi olis hududlarda yashovchi aholi uchun munosib tuhfa bo'ldi. Timur Boybekov va Xodir Shodiyev O'zbekiston 24 telekanali uchun Navoiydan tayyorlandi.